Mavzuni davom ettiramiz. Iqtisodiyotga to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilish, sarmoyadorlarga mamlakatimiz imkoniyatlari hamda salohiyati to'g'risida ma'lumot berish, mahalliy ijro hokimiyati organlari faoliyatini yangi bosqichga olib chiqish, Farg'ona viloyatida ish boshlagan xalqaro investitsion forumdan ko'zlangan maqsad ham shu. Unda Janubiy Koreya, Xitoy, Saudiya Arabistoni, Hindiston, Eron, Rossiya, Turkiya, Belarus va qo'shni 28 ta davlatning yirik investorlari, 12 ta mamlakatning elchilari ishtirok etmoqda. Shuningdek, Farg'onada ishlab chiqarilgan nomi ostida milliy mahsulotlar ko'rgazmasi ham bo'lib o'tdi. Viloyatning sarmoyaviy jozibadorligi va iqtisodiy forum tafsilotlari Ilhom Eshmatov reportajida. Farg'ona xalqaro aeroporti. U mamlakatimiz ishbilarmon doiralari vakillari bilan iqtisodiy va biznes hamkorlik uchun kelayotgan xorijlik mehmonlar uchun hamisha ochiq. Ilk marotaba o'tkazilayotgan Farg'ona xalqaro investitsion forumi ish boshlar ekan, bu yil ham aynan havo porti orqali Oltin vodiy marvaridiga ko'plab mamlakatlardan biznes vakillari yetib keldilar. Dastavval forum doirasida anjuman tashkil etilib, ishtirokchilar Farg'ona viloyatidagi investitsiya loyihalarini amalga oshirish uchun mavjud salohiyat, imkoniyatlar bilan tanishtirildi. Aytildiki, 2019 yilda viloyatda 46 ta xorijiy sarmoya ishtirokidagi korxona yangidan tashkil etildi va ularning soni 329 taga yetdi. Keyingi 2 yilda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya jalb etish hajmi qariyb 5 marotabaga o'sdi. Hududning iqtisodiy salohiyati va investitsion jozibadorligi tobora ortib, atrofdagi biznes doira vakillari e'tiborini tortib ulgurdi. Aydan, laysa faqat muzakkarat tafahum, nahnu inshaalloh sanada al-yawm va gadan. Quva tumanida baliqchilikni sanoatini yetishtirish va 30 gektar maydonda eksport bob baliq mahsulotlarini yetishtirishni yo'lga qo'yamiz. Farg'ona viloyatini o'ziga kiritadigan investitsiya miqdori boshlang'ich qiymati 2 million dollar, keyinchalik ikkinchi bosqichga o'tgandan keyin 5 million dollar to'g'ridan to'g'ri xorijiy sarmoya va butun O'zbekiston bo'yicha 100 million dollarlik loyihamiz bor. Shuning barobarida ko'plab ijtimoiy loyihalar bo'yicha ham forum doirasida turli memorandumlar imzolanishi rejalashtirilgan edi. Masalan, Xitoy Xalq Respublikasining davlat korporatsiyalaridan biri sanalgan CCECC kompaniyasi va Farg'ona viloyati hokimligi o'rtasida anglashuv memorandumi imzolanishi kutilmoqda. Gap shundaki, Farg'ona viloyati hokimligi tomonidan Xitoy Xalq Respublikasiga uyushtirilgan xizmat safarlari davomida shahar suv oqovat tizimi tarmoqlarini yangilash va buning uchun Xitoy investitsiyalarini jalb etish bo'yicha hamkorlik boshlangan edi. Kanalizatsiya tarmoqlari va oqova suv tizimini rekonstruksiyalash bo'yicha biz memorandum asosida Farg'onaga mutaxassislar guruhini yuboramiz va ular xulosasi asosida loyiha qiymatini aniqlaymiz. Shundan so'ng bevosita mazkur loyihani moliyalashtirish va ishga tushirishga kirishamiz. Anjumanda Farg'ona viloyatining barcha tuman va shaharlardan tadbirkorlar qatnashib, xorijlik biznes vakillari bilan o'zaro hamkorlik rishtalarini bog'lashga erishilmoqda. Voyda tumanida 8 million 900 ming dollar hajmida investitsiya kiritildi. Hozirgi kunda oxirgi biz Turkiya mamlakati bilan qilingan shartnomaga asosan 1 million 150 ming dollarlik qo'shma korxona tashkil etildi. 250 ish o'rin bo'ladi. Farg'ona 1.2 million tonna neft mahsulotlari, 351 ming tonna turli kimyoviy mahsulotlar va mineral o'g'itlar, karbamid, selitra, superfosfatni yuqori darajada ishlab chiqarish salohiyatiga ega. 200 million dollardan ortiqroq investitsiya memorandumlari imzolandi va bizni bilishimizcha hozirgi sharoitda yana tadbirkorlarimiz bir chet el investorlar bilan 50 million dollar atrofidagi yana yangi proyektlar bo'yicha qo'shma bayonot qilishlari va memorandumlarni qo'l qo'yishlari kutilyapti. Xalqaro investitsion forum doirasida shu kuni uning ishtirokchilari Farg'onada ishlab chiqarilgan brendi ostidagi mahsulotlar ko'rgazmasida qatnashdilar. Bu yerda neft va gaz, qishloq xo'jaligi, teri sanoati, farmatsevtika, mashinasozlik, tibbiyot anjomlari ishlab chiqarish va boshqa o'nlab yo'nalishlarda tayyorlangan mahsulotlar forum ishtirokchilari e'tiboriga taqdim etildi. Uchko'prik tumanidagi Mehrigiyo korxonasini olaylik. Bugun mazkur ishlab chiqarish xalq tabobati yo'nalishida shifobaxsh damlamalar tayyorlashdan farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqarish darajasiga ko'tarilgan. Ayni kunlarda esa Janubiy Koreya Respublikasi bilan hamkorlikda qiymati 5 million dollarga teng loyiha ustida ish boshlangan. Zamonaviy mehmonxona qurilib, ekoturizm rivojlantirish bo'yicha unga bizga joy ajratilgan. 5 million dollar mablag' sarflanib, 2021 yilning 2-yarmida loyiha amalga oshadi.
Forum 2 kun davom etadi. 1-kun yakunlari bilan esa ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani tashkil etildi. Unda qayd etilgandek, davlatimiz rahbarining Farg'ona viloyatiga tashrifi chog'ida berilgan topshiriqlar asosida viloyatda 2019 yilning may oyidan 2020 yilning may oyigacha xorijiy investitsiyalarni jalb etishni keskin oshirish va sanoatni rivojlantirish bo'yicha zarbdor yillik e'lon qilinib, unga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb etish hajmini oshirish borasidagi vazifalar kiritib olingan.